Assalomu alaykum, intimoqda xabarlar studiyada hurmatli Nurmatova. Avval bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Gaz tashuvchi avtomashinaning portlashda jabrlangan 6 odamning ahvoli og'ir. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi hukumat rahbarlarining sammitida hamkorlik hujjatlari imzolandi. Bu yil O'sh shahrida mingga yaqingina bola yozgi lagerda dam oladi. Bayva qiynalib, vatala bayog'i berilgan gunidan murda, mo'nitni murda kelib qolganlarni ko'rdik-da. Batkanda Qirg'iziston-O'zbekiston chegarasini aniqlash talabi qo'yildi. Yer uchun kuygan pishgan bitta yedek yo'q mana yer, aytib qo'yaman sizlarga. Bitta yo'q, bitta kuygan pishgan. O'zganning sobiq meri poraxo'rlikda ayblanmoqda. O'shonda maktabda territoriyasi dan qirqilib, stoyankaga berilib salingan. Bishkek shahrida gaz tashigan avtomashinaning yorilishida jabrlangan 6 odamning ahvoli og'ir. Bu haqda nomer 4-chi shahar kasalxonasidan bildirishdi. Unda aytilishicha, voqeada 11 odam jarohatlanib, buning ichida 7 nafari og'ir ahvolda jonlantirish bo'limiga yetkazilib, yana 3 nafari kuyish bo'limida davolanmoqda. Portlashda jarohatlangan 4 odamning tanasining 90%dan ortig'i kuyib ketgan. Bunday og'ir ahvoldagi bemorlar uchun dori-darmonni Sog'liqni saqlash ministrligi orqali olish zarurati tug'ilganini aytishdi. Hozirda portlashda jabrlanganlarga yordam ko'rsatilmoqda. Kecha kechga yaqin Bishkekning Fuchi ko'chasida yonilg'i modda tashuvchi avtomashina portlab yonib ketgan. Favqulodda holatlar ministrligi voqeaga gaz uskunasidan noto'g'ri foydalanish sabab bo'lgan deb bildirdi. Hozirda yong'in sabablari tekshirilmoqda. Yong'in bo'lgan ishxona yetakchiligining javobgarligi ko'rib chiqiladi. Bu haqda ekologiya va texnika xavfsizligi bo'yicha davlat inspeksiyasidan xabar qilishdi. Ma'lumotga ko'ra, yong'in sabablari aniqlanmoqda. Uning natijasi bilan yong'in xavfsizligini saqlamagan kompaniya yetakchiligining javobgarligi qaraladi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo davlatlarning hukumat rahbarlarining Bishkekdagi sammiti davomida 16 hujjat imzolandi. Unga ko'ra, davlat sotib olishlar va nazorat qilish, qishloq xo'jaligini ko'p xilligini saqlash bo'yicha konvensiya, energetika tarmog'idagi avariyalar bo'yicha ma'lumot almashish, sog'liqni saqlash, bilim berish, transport, harbiy shartnoma tarmoqdagi shartnoma to'g'risidagi konvensiyalar va Art Expo xalqaro ko'rgazmasini o'tkazish bo'yicha qarorlar imzolandi. Yakunlovchi matbuot yig'inida Qirg'iziston premyer-ministri So'ronbay Jeenbekov mustaqil davlatlar hamdo'stligining hozirdagi shartiga moslashish va gumanitar hamkorlikni kuchaytirish masalalarini muhokama qilish zarurligini bildirdi. Qirg'iziston mustaqil davlatlar hamdo'stligini reformalashni qo'llaydi. Bunday fikrni bugun prezident Almazbek Atambayev mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlarining hukumat rahbarlarini qabul qilish vaqtida bildirdi. Uchrashuvda davlat rahbari Qirg'iziston mustaqil davlatlar hamdo'stligining ayrim tarmoqlarini reformalash tashabbusini qo'llashini bildirib, tashkilotni o'zgartirish zarurligini ta'kidladi. Prezident Atambayev mustaqil davlatlar hamdo'stligining uchrashuvlarida barcha davlatlarning manfaatiga javob bergan qarorlar qabul qilish kerakligini bildirgan. Qirg'iziston tashkilot tuzilganining 25 yillik sammitida raislik qilayotganini bildirgan Almazbek Atambayev bu tashkilot ishiga muvaffaqiyatlar tiladi. Dasturimizni boshqa xabarlar bilan davom ettiramiz. Bu yil O'sh shahrida mingga yaqin bola yozgi lagerlarda dam olishadi. Oblast bilan shahardagi bolalarni bu yil ham jetkinchak lagerigina qabul qiladi. Lagerlarning yetishmasligidan O'sh meriyasi maktablar qoshida kunduzgi lagerlarni tashkil qilmoqda. Unga 600 atrofida bola jalb qilinadigan bo'ldi. Shaharda esa maktab yoshida 60 ming atrofida bola bor. Qolgan bolalar yozgi dam olishni qanday o'tkazishadi? Muxbirimiz bayon qiladi. Erasulla Matiqanov 2-chi sinfni tamomladi. U yozgi ta'tilda do'stlari bilan birga dam olishni xohlaydi. Lekin lagerlarning ozligi xohishlar amalga oshishiga to'sqinlik qilmoqda. Erasul o'rin yetishmovchiligi sabab yaylovda dam olishini aytadi. Maktabda 2-3 yil boradi. Biz barimiz bormaymiz. Maktab o'quvchilarining 10%igina davlat tomonidan ta'minlangan yozgi dam olish joylariga boradi. Shu sabab ko'pchilik ota-onalar farzandlarini yaylovlarga yoki qishloqdagi yaqinlarga yuborishni ko'zlashadi. Agar o'rinlar bo'lsa, barchasi o'quvchilardan lagerlarga yuborishni xohlashadi. Shu hammasi bo'lib jo'natilmoqda. Yo'q, bug'acha borganda ham yo'q. Aylga borishat aslan bo'ldi. Borgandarni ko'rdik-da, sevadi deganda, bu yerdan borishda birov ayva qiynalib,
Вателе баягы берилген күнүнөн мурда, мөөнөтүнөн мурда келип калгандарды көрдүк да. Жарыл елде хам Ош шахры ва вилоятыдагы балалардын жеткинчеги лагерине кабул кылады. Хозырча лагер качан иш башлашы номалум. Лагерлер жетишмөөчүлүгү сабап жарыл елде хам 14 мектепте күндүзгү дам алыш жайлары уюштурулады. Бунун үчүн керекли маблаг Ош мэриясы тарабынан болуп берилген. Тилекке каршы бул жылы дагы бизде жеткинчек жаштык балабакчасы бошотулган жок. Бул балдарды мектептердин алдындагы жайкы аянчаларга эс алуу борборуна тартуу үчүн биз жергиликтүү бюджеттин эсебинен тиешелүү акча каражатын бөлүп бергенбиз. Жалпы суммасы 175 000 сом акчаны түзөт. Балдар бул уюштуруу негизинен окуу тарбия процессин жана оюндар менен коштолот. Maktablarda tuzilgan kunduzgi lagerlar 20-iyundan ish boshlaydi. Unga jami 560 nafar o'quvchi bo'lib o'tgan yilga nisbatan 10%ga oz. Kunduzgi lagerlar bir bosqich bilan o'tkazilib, har bir bolaga 30 so'mdan mablag' ajratiladi. Bu yil 560 bola tartiladi. Bu 560 bola maktab oldida lagerlarda tarbiyalandi. Undan sirtqari qalovchi ota-onalar boshqa аймактарда жайгашкан лагерлерге өз алдынча ата-энелердин макулдугу менен балдарын бергенге толук негиз бар. Бул боюнча башка Сүккөлдөн, Жалал-Абадтан, же болбосо дагы ушул сыяктуу мурда иштетилбей калган эски лагерлерди кайрадан реконструкциялап, жеке ишкерлер иштетип жаткан жагдайлар бар. Мына ошолорду кайрылуу аркылуу балдарын эс алдырган болот. Тахриричилер лагерлер жетишмөөчүлүгүнө кылсуусуйлаштырылганлыгы сабап дейишади. Уларды кайтарыш менен дам алыш жайларга баалык маселелерди хал этиш мүмкүн. Бунун үчүн канунну күчөйтүш жана давлат мүкөйөсүндө этибар каратыш керек. Неге лагерлерди анда менчиктештирүүдө? Кийинки өздөрү деле былтыркы 5-чи чакырылыштагы депутаттары ушуну аябай көтөрүп чыгышкан болчу. Садик, мектеп, лагерлерди бул больницаларды кайра мамлекетке кайтарабыз, менчиктөөсү токтосун деген. Ошол айтылды да ошойдон калып кетти. Ушул мектеп, садик бул мамлекеттик деңгээлде курулган нерселерди муру мамлекет кургандарды кайра мамлекетке кайтарыш керек. Жарыл елде мектептердеги лагерлерди таминлаш үчүн жамы 175 000 сом мабла каражатылган. Өткөн жылда давлат таминлаган дам алыш жайлардаги балалардын саны 600 ни ташкил эткен. Такидлеп отсак, Ош шаарында жамы 58 000 бала таалим алады. Мадина Улугбек кызы Алтынай Балтабаева, Азам Бузреков, Антымак. Мавзуну давом эттирабыз. Ош шаарындагы жаштык лагери бу жыл хам балаларды кабыл кылмайды. Бунга вактынча истиқомат кылганларнын барлыгы сабап болмокта. Ош мэриясы бу жыл хам уларга огохлантырыш бериш билангина чекленмокта. Лагерни вактынча жашайоткандар эсе hükümetтен үй берилишин күтүшмокта. Бирок бу фукаролорду давлаттан үй алышыга критерийлери жооп бермейди. Батасыл набаттагы лавхада таңшасыз. Вақтинча истиқомат қилаётганларга ёшлиги лагерни бўшатиш бўйича сонги огоҳландириш май ойида берилган. Сабаби лагер жори йилда болаларни қабул қилиши керак. Лекин у ердагиларнинг боришга бошқа ери йўқлиги сабаб лагер бу йилда ҳам бўшатилмади. Ил тур айтат. Балдарга лагер керак, бошқа керак. Ойнош керак мана каникулда. Биз айласиздан гана отурабыз ошо жерде. Эгер бизге ошо өкмөт тарабынан, мэрия тарабынан бизге чара көрүлгөн болсо, биз секундтан турбайбыз бул жерде. Секундтан турбайбыз. Чыгып кетебиз. Айласыздан гана айлага бара турган жерибиздин жоктугунан гана отурабыз ошо жерде балдарыбыз менен. Бу жердегилер турар жай берилиши менен лагерни бошотуп беришке тайяр. Бу барада hükümet вакилдерге бир нече маротаба мурожаат кылышкан. Хозырча натыйжа чыкмаган. Премьер министрге 22 күнү кирип, силерге 19-уңарга үйдү бере албайбыз, үйдүн баары ипотекага өтүп кетиптир. Эми эч кандай закон жок, аны башкадан токтом чыгарыш керек. Силерге инвестор издейбиз, инвестор караштырабыз, өзүбүз кетебиз, отуруп бергиле барып. Силерге сөзсүз берилет. Мен айтып коем, звон кетем дегенине уадасын алып турганан келдим. Агар лагер кайтадан өз ишине башласа, 2000ге жакын баланы 4 баскыч менен кабыл кылады. Бу менен шаардагы окуучуларга жазгы таатил, жакшы отуруш үчүн шарайыт жаратыш мүмкүн. Азыр ошол лагерде Ош шаарынын тургуну деп эсептелген 7 адам бар. Эми алар бири барып, бири келип, анан мындай кылып айтканда өздөрү эле түшүнүп бошотуп бериш керек. Алар жашай турган негиз жок аларга. Бизге эл мына ата-энелер кайрылып атат, биздин балдар эс ала турган лагерди эмнеге бирөөлөр? Ошон үчүн биз азыр миңдеген балдарды ошо жайкы лагерге
буйруштурушун ошолор чыгарышыбыз керек. Hukumat tomonidan turar joy qurilguncha lagerda yashab turishga ruxsat berilgan deyishadi yashovchilar. Agar ularga nisbatan kuch qo'llanilsa, ular qayerga borishlarini bilishmaydi. Lekin osh meriyasi hozircha ogohlantirish berish bilangina cheklanmoqda. Majna Ulug'bek qizi Munar Arzbek o'g'li intimoq. Jo'g'org'i kengash deputati Nadirbek Karimov o'zgan shahar meri bo'lgan vaqtda noqonuniy ishlarni olib borgan. Bu haqda bugun O'zgan shahar kengashining deputatlari aytib chiqishdi. Ularning so'zlariga ko'ra, Karimov mer bo'lgan vaqtda 2014-2015-yillari bir nechta bekatlarni xususiylashtirib, kimoshdi savdosida sotiladigan yer uchastkalarini arzon bahoda yaqinlarga o'tkazgan. Shu bilan birga davlat xizmatlariga qarindoshlarini joylab, hozir ham shahar hukumatida ishlashmoqda. Bundan tashqari, o'tgan yili jo'g'org'i kengashga deputat bo'lib ketgandan keyin ham O'zgan shahriga kelib, noqonuniy turda 100ga yaqin hujjatlarni imzolaganini deputatlar qo'shimcha qilishdi. O'shul uchirda shahrning murunqi merining bir tug'an tog'asi, shahrning spikeri o'shul yerlardan 5 uchastikda auksion negizinde o'zlarincha sotib olib 20 ming so'mdan. Al yerning bahosi negizinde 780 ming so'mga sotildi degan so'zlar bor, biroq al yerlarning bahosi o'zingiz bilasizlar. Минимум 500 миллион сомдо жерлерде ошондой болуп алган. Себеби именно азыркы талашып аткан эжекебиз шайлоо комиссиясынын секретары болот. Эжеси ошо. Эжеси Надырбек Каримовдун эжеси. Ошо немеде, мектепте. Азыр. Ал андан дагы бир неме, ошол эле мектепте территориясы дан кыркылып, стоянкага берилип салынган. Мектеп территориясынан кыркылып салынып, Қандайдыр бір участок мектепті жанына автостоянка болу. Айтылған даволарны Надырбек Каримовның ордамчысы Шайлообек Касимов инкор қылды. Оның сөзлерге көрі іштимой объектларыны хусусилаштырыш Каримов мер болган вақт кече болган. Агар о хызмат лавозымыны суистемол қылган болганда қонын олды да жауапкарлыкка тортылар еді деді. Егер мызамдықты қылбаса, сот алдынан жөбіледі, органдан жөбіледі. Мызамды қылған үшін Ошо кимет отатта. Берде саясий бар кимет менен жеңүүчүнүн кимет менен жеңилген неме отат дегенде эле нерсе бул. Бул жеңилди жеңүүчү партиялардан мисалы ар базы айтып атпай, бар жок бирден мисалы республика партиядан адамдан коюп берип, берки шаар башы берки кимеден койду. Ар депутат. Баткен районының Кыштот кышлоо хожалыгынын жашоочулары hukumatтан Кыргызстан-Өзбекстан чегерасыны тез күндө аныклашны талап кылышты. Mahalliy aholining bildirishicha Qirg'iziston mustaqil bo'lgandan buyon hududdagi aniqlanmagan chegara uchastkalariga ahamiyat bermagan. Shu sababli ikki o'lkaning o'rtasidagi aniqlanmagan hududlardan ikki tomonlama kelishmovchiliklar yuzaga kelmoqda. Chegara hududidagi yashovchilar bilan mahalliy hukumat vakillarining uchrashuvini muxbirimiz bayon qiladi. Yer uchun kuygan pishgan Bitta yedek yok buna yer. Ayıp koyayım sizlere. Bitta yok, bitta kuygun kuşkan. Qishtut qishloq hududidagi O'zbekistonga tegishli deyilgan Kateke yaylovini Sovet Ittifoqi davrida mahalliy yashovchilar foydalangani aytiladi. Hozirgacha aniqlanmagan hududlar ro'yxatida bo'lgan Sug'ut yaylovi 1961-yildagi xaritada Qirg'iz SSRiga tegishli deb belgilangan. Mahalliy yashovchilar mazkur hududga qo'shni davlat fuqarolari bog' yaratib egalik qilib olishganini aytishadi. Shuningdek, Kungoy tamchaskasi ham Sovet Ittifoqida xaritada Qirg'izistonga tegishli, lekin O'zbekiston foydalanmoqda deyishadi yashovchilar. Chevorib Uvalayda yurgan baldar biz. Balladak, Budayjanchi. Endi ol bir hafta stalba mana telefonun stalbası var edi. Sayğa ketken. Şol yolu da ilgerge. Şol linya şol sayğa ketken yolu da. Men 5-nji klasstan baştap 7-nji klasska çeyin sayda okuğamın. Şol jöw barıp jöw kelet edek. Mazkur hududda Sovet davridan keyingi vaqtdan beri chegara masalasi hal etilmagan mahalliy yashovchilarning so'zlariga ko'ra, chegara aniqlanmaganligi sabab Qirg'izistonga tegishli hududlar O'zbekistonga o'tib ketgan degan gumonlar ham bor. Bundan tashqari mahalliy yashovchilarning jonivorlari qo'shni davlatga o'tib ketgan vaqtida ularni qaytarib olishda muammolar yuzaga keladi. Bizning ahvolni ko'rgulamara, tayanda hozir 17-18 yil ko'chib ketdi. Butun granstan chekasidan hozir. Hech kim qolmadi. Yerdi kim qurgan?
Sen kurgu bilesin mi gelip ayrı gel? Alışa. Gel, tat örtün ver. Uyat demez bu şey, uyat demez bakırı. Tumanning yerga joylashtirish va huquqlarni ro'yxatga olish bo'limi Sug'ot yaylovi 1955-yilda partiyat komissiyasi tomonidan aniqlanib Qirg'izistonga tegishli ekanligini tasdiqlagan. O'zbekiston hukumati o'sha vaqtdagi qarorga rozi bo'lmayotgan ekan. Hozirda mazkur hududning 30-40 gektarga yaqinini qo'shni davlat fuqarolari o'zlashtirishgan. Sug'ot uchastkasi 2,5 km yer 478 minin 479-chi pograntochkalar nuqtasida почти 3 километр жер тақталы элек чегара линиясына келеді. Бирок 1955 жылғы партиеттік комиссия тарапынан анықталған жана 1961 жылғы Кыргыз СССР-нин указының негізінде бұл чегаралар тақталы анықталған чегара. Бирок өзбек тарап бүгінгінде ал жер тақталы элек деп ошол бойдон тақталбай турат. Chegaraga yaqin hududda istiqomat qilgan aholining murojaatlarini tinglagan hukumat vakillari mazkur masala bo'yicha maxsus komissiya tuzilganligini bildirdi. Ularning so'zlariga ko'ra, aniqlanmagan chegara borasida O'zbekistonga yozma murojaat yuborilgan, lekin natija chiqmagan. Mamlakatdagi komissiya bor. O'shular to'xtab beradi. Uni misol menga ham aytsangizlar, bu yoqda aytsangizlar, biz to'xtamaymiz. O'shoning mucho'si bo'lib, delimitatsiya, demarkatsiya bizda mana Nazirbekov bor. Сет Кутбаевич бар, ушулар комиссар немесе азыр Таджикстан менен жолугушуп ошо жака катышып жүрөттөр. Өзбекстан менен бүгүнкүндө эч кандай жолугушуу боло элек, туурабы? 3 жылдан бери Өзбекстан немеге келбесе kim menen sülöşöt? Tahlilçilerning sözlariga ko'ra Qirg'iziston-O'zbekiston chegarasini hal etishda Qirg'iziston tomonidan harakat ko'rilmayapti. Shu bilan birga mazkur masala viloyat miqyosida hal etilmaydi. Ikki davlat chegaralarini aniqlashda davlat rahbarlari diplomatik uchrashuvlarni olib borish kerak. O'zbekiston menen men o'ylayman aytganda o'sha Iskandarov tog'i aytdi, bizga chaqirsak kelmaydi, biz borsak ishlarga chechilmaydi degan so'zlarni aytib o'tadi. Biroq mamlakat bo'lgandan keyin президент аралашып, премьер-министр өз аралашып, бул маселени көтөрбөсө, өзбек тарап ойгонбойт да. Өзгө Өзбекстандын жетекчилери президенти баш болуп, кыргыздарды анчалык деле баалабай калды да. O'zbekistonning So'x anklavi bilan chegarada joylashgan Qishtut hududida aniqlanmagan chegara masalasi sabab ikki tomonlama kelishmovchiliklar yuzaga kelib turadi. Shu sabab iloji qolmagan 20 ga yaqin oila turar joylarini tashlab ko'chib ketishgan. Bugun Qirg'izistonda moliya va iqtisod tarmog'i mutaxassislarining kasb bayrami. Shu sana munosabati bilan O'sh shahar meriyasi iqtisodchilarga faxriy yorliqlar va pul mukofotlarini topshirdi. Tadbirga O'sh shahrining vitse-meri Zabirbek Asqarov moliya va iqtisod xodimlarini kasb bayrami bilan tabriklab, ishlarida muvaffaqiyat tiladi. Finans va ekonomika tarmog'i bu bizning mamlakatimizda eng oldingi boshqa профессияларға салыштырғанда өзінің орды, өзінің бір курсы бар кесіп болу есептелінеді. Бұл біздің мемлекетіміздің, біздің шаһарымыздың социалдық жақтан, экономикалық жақтан өнімділігіне өте чоң тәсірін тигізіп жатқан кесіп болу есептелінеді. Shoshilinch xabar 7-8 iyunda kutilayotgan kuchli yog'ingarchilik sababli respublikaning tog'li va tog'oldi rayonlarida sel bo'lib, daryolar sathining ko'tarilishi kutilmoqda. Bu haqda Favqulodda holatlar ministrligidan bildirishdi. Hozir odam o'limiga yetkazmaslik va moddiy chiqimlarni kamaytirish maqsadida tegishli fuqarolarni himoya qilish organlariga va mahalliy o'z-o'zini boshqarish organlariga bildiruv berildi. Dasturimizni xalqaro xabarlar bilan davom ettiramiz. Avval dunyoda bo'layotgan so'nggi voqealar bilan qisqacha tanishib oling. Yordaniyaning maxsus xizmati falastinlik qochqinlar lageridagi ayg'oqchilik shtabiga hujum qildi degan gumon bilan bir kishini qo'lga oldi. Bu haqda hukumat vakillari e'lon qilishdi. Ta'kidlab o'tsak, xavfsizlik xizmati mahkamasiga qurolli hujum bo'lib, kuch tizimlaridan 5 kishi halok bo'lgan. Bu voqeaga hukumat terroristik hujum deb baho berib, buni mart oyida olib borilgan ommaviy antiterror operatsiyaga javob deb qabul qilishdi. Voqeadan so'ng Assarta shahrida qurbon bo'lgan harbiy xizmatchilarni dafn qilish marosimi bo'lib, marosimga minglagan kishilar ishtirok etdi. Hozirgi vaqtda qochqinlar lageri joylashgan hudud kuch tizimlari tomonidan qurshovga olinib, nazorat kuchaytirildi.
Франциянин иқтисод министри Эммануэль Макрон тухум ва бошқа майда буюмлар билан калтакланди. Воқеа Монтре шаҳрида Халқ фронти ташкил қилинганининг 80 йилligini нишонлаш вақтида бўлган. Таъкидлаб ўтсак, фронт ҳукуматга қарши турган партия томонидан тузилган. Унда норозилик намоишини уюштирганларга ҳам шу партия вакиллари ва тарафдорлари раҳбарлик қилган. Тартибсизлик содир қилган аҳоли иқтисод министрига қарата тухум ирғитиб, ҳукуматдан Меҳнат кодексига ўзгартириш киритиш қарорини инкор қилишни талаб қилишмоқда. Тартибсизлик чиқарган кишилар кўча ва дўконларни вайрон қилишга ҳам улгуришди. Эслатиб ўтсак, ўлкада бир қанча вақтдан буён ҳукуматга қарши Меҳнат кодексига боғлиқ норозилик аксиялари ўтказиб келинмоқда. Hindistonda birinchi marta transport muzeyi ochildi. U Dehli shahridan 60 chaqirim oraliqda joylashib, uni mahalliy yashovchi ochgan. Kolleksioner muzeydagi eksponatlarni yig'ishga 22 yil vaqt sarflagan. Hozirda muzeyda klassik avtomashinalardan tortib, poyezd vagonlarigacha qo'yilgan. Hindistonda ilk transport muzeyi ochildi. Uni Nyu-Dehlidan 60 chaqirim uzoqlikdagi kolleksiya to'plovchilarining biri ochgan. 9000 kilometr maydonni egallagan joyda o'nlab klassik mashinalar, mototsikl, avtobus, hattoki aravalar ham mavjud. Ushbu eksponatlarni Tarun Thakral 22 yil avval jamlab kelgan. Okay, this is India's first transport museum. Бул Индиядагы алгачкы транспорт музейи болду. Мында турган экспонаттарды эл аралык музейлерден көрүүгө болот. Бирок эми аларды көрүү үчүн сөзсүз эле АКШга же Лондонго баруунун кереги жок. Музейге келген тамошабинлардын хам саны күн сайын артмакта. Мен унаалар мындай болот деп ойлогондо эмесмин. Түркүн түстүү ар кандай түзүлүштө. Музейнинг биринчи бўлими махсус Болливуд тасмадаги машиналарга багишланган. Шунингдек, экспонатлар орасида Ҳиндистоннинг аввалги раҳбарига тааллуқли транспорт ҳам мавжуд. Уларнинг бири Джодхпур шаҳридаги Махараджининг темир йўл вагони. Унинг ичи меҳмонхона, ошхона ва бошқа шароитлар билан жиҳозланган. Музейга асосан мактаб ўқувчилари ва талабалар ташриф буйуришади. Бундан ташқари, кам таъминланган оилалар учун бепул экскурсия ташкил қилинмоқда. Мен мындай унаалардын түрлөрүн биринчи жолу көрүп жатам. Аябай сонун. Музейни ачыш Тарун үчүн осон болмады. Мазкур ишни башлашта көп маблаг сарфлады. Хаттоки якын достлардан карзга пул алганыны айтып өттү. Шунингдек, давлат тарафидан моддий жардам хам көрсөтүлдү. Hozirgi kunda kolleksiya eksponatlarining sonini yana ko'paytirish rejalashtirilmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat. Oldinda sizlarni ertangi kunga olingan ob-havo ma'lumoti kutmoqda. Xayr, omon bo'ling. Assalomu alaykum. 8-iyunga olingan ob-havo ma'lumoti bilan tanishib oling. Qirg'iz gidromet ob-havo kuzatish markazining xabar berishicha, ertaga yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbdan esgan shamolning tezligi sekundiga 4-9 metrga yetadi. Havoning harorati kechasi Chuy oblastida 17-20, kunduzi 29-34 daraja issiq bo'ladi. Talas oblastida kechasi 16-21, kunduzi esa 29-34 daraja issiq bo'ladi. Issiqko'l oblastida kechasi 11-16, kunduzi esa 21-26 daraja issiq bo'lishi kutilmoqda. Norin oblastida kechasi 8-13, kunduzi esa 24-29 daraja issiq bo'ladi. Botken oblastida kechasi 15-20, kunduzi esa 25-30 daraja issiq bo'ladi. Jalolobod oblastida kechasi 17-22, kunduzi 30-35 daraja issiq bo'lishi kutilmoqda. Ош областыда кечасы 15-20, күндізі 30-35 дәрежі ыссық болады. Шахрымыз Ошта яғынгерчілік күтілмайды, ғарыптан ескен шамолының тезлігі секундіге 4-9 метрге етады. Хаваның харорат кечасы 20-22, күндізі есі 33-35 дәрежі ыссық болыш күтілмақты. Байтақтымыз Бішкекті хам яғынгерчілік күтілмайды, хаваның харорат кечасы 20-22, күндізі есі 32-34 дәрежі ыссық болыш күтілмақты. Sizlar 8-iyunga olingan ob-havo ma'lumoti bilan tanishdingiz. Ob-havo ma'lumoti bilan men sizlarni Feruza Murabdullova tanishtirdim. Xayr, salomat bo'ling.